Assalomu alaykum. O'z farzandlarining mehribon onalari, bugun siz bilan chaqaloqlarga bo'lgan parvarishda, demak 3 oylikdan boshlab 9 oylikgacha bo'ladigan, kerak bo'ladigan vitaminlar, qo'shimchalar haqida gaplashamiz. To bola chaqaloq tug'ilganidan boshlab 3-chi oylikgacha bo'lgan kerak bo'ladigan demak vitaminlar, qo'shimchalar yoki farmatsevtik vositalar haqida videoyim allaqachon bor. Buni videoni pastki qismida topishingiz mumkin. U yerga ssilkasini, linkini joylab qo'yaman. Xo'p, demak, bugungi bo'ladigan mavzuyimizda eng muhimi, yana qaytib to'xtab o'taman, vitamin D3. Vitamin D3 berishni hali ham davom ettiraman. Chaqaloqlarga o'zi bola tug'ilganidan 1 yoshgacha berish tavsiya qilingan. Bu raxit oldini oladi deb aytishadi. Aslida o'zi nima sababdan vitamin D'ni tabiiy ravishda quyoshdan olish qiyinlashib qoldi? Shu mavzuga to'xtab o'tmoqchiman. O'zbekistonda yashovchilar bilishadi, bizning mamlakatimizda O'zbekistonda serquyosh vaqt yilning katta qismini tashkil qiladi. Shunga qaramasdan raxit bo'lish ehtimoli katta. Ya'ni D3 yetishmasligi holatlari ko'p. D3ning o'zi asosiy funksiyalardan birini bizga kalsiyni, demak, qonga yetkazib berishda, oshqozondan qonga yetkazib berishdaligini bilamiz. D3 yetishmasa kirgan kalsiy ham, demak, to'g'ri yo'nalmaydi. Endi xo'p, quyosh ko'p bo'lishiga qaramasdan nima uchun D3 yetishmovchiligi ko'p bo'lyapti? Chunki ekologik o'zgarishlar, havoning, demak, zaharlanishi desagan bo'ladi, ifloslanishi desagan bo'ladi. Mana shunaqa ekologik faktorlar asosiysi D3 ni biz to'g'ridan-to'g'ri quyoshdan ololmasligimizga katta sabab bo'ladi. Bolalarning erta tug'ilishi yoki vazndan ortiq tug'ilishi bu holat juda ko'p bo'ladi. Yoki tug'ilgandan so'ng tez vazn olishi, boshqa surunkali kasalliklarda qabul qilinadigan vositalar yoki prenatal asab sistemasiga shikastlanish va yoki ichak kasalliklari, surunkali kasalliklar yoki sun'iy ovqatga tez o'tib ketish, mana shular ham aynan vitamin D yetishmovchiligiga olib keladigan, demak, sabablar hisoblanadi. Shuning uchun biz D3ni qo'shimchalar orqali qidiramiz va bolaga chaqaloqlarga berish buni shart. Endi, demak, tushunib oldik, tug'ilgandan boshlab 12 oylikgacha D3ni chiqarmaymiz bola ratsionidan. Ikkinchisi, bola 2 oyligidan boshlab unda, demak, atrof muhitni tushunish va bunga reaksiya qilishi kuchayishi boshlaydi. Ko'pchilik so'rashadi, bu vaqtdan nima bersak bo'ladi? Ko'pincha savollar 4 oyligidan boshlanadi. Birinchi navbatda men tavsiya qilishim bo'lgani bu doksigilinona kislota yoki biz buni baliq moyi, omega 3 deb ko'pchiligimiz taniymiz. Xo'p, menda hozir xuddi D3 dagi bitta firmaniki ko'rib turganingizdek ikkalovi. Men buni oldin boshqa firmanikini ham ishlatganman. Nordic Naturals qizimda ishlatganman unikini. U ham juda ham yoqadi. Xuddi shunaqa, unda ham D3si bor va omegasi bor. Omega bioda D3 bilan birga kelgan formulada. Ya'ni bu omegani ber vaqtgan vaqtingizda D3 bermasligingiz ham mumkin. Vaqtinchalik buni to'xtatib turish mumkin. Aynan mana shu ko'rsatayotgan D3 ham bioda, demak, okean baliqlaridan olingan va chaqaloqlardagi miya, nerv sistemasi va ko'rish rivojlanishi uchun katta ozuqa deb aytaman. Men katta ozuqa manbayi hisoblanadi. Nima uchun ozuqa deyapman? Demak, miyamizdagi har bir kletkalar, buni qaranglarki, omega-3 doksigilinona kislotadan tashkil topgan ekan. Xuddi biz gulga suv qo'yib parvarish qilganimizdek, miyaga ham doksigilinona kislotani ahamiyati juda katta. Shuning uchun, aziz onalar, farzandingizga qo'shimcha berish, nima bersam ekan degan savolga birinchi javobim D3 dan keyin omega 3 qo'shishingiz mumkin ratsionga. Chunki 4 oyligida hali bola o'zi umuman buni doksigilinona kislota bolani vazniga qarab beriladi. 5 pound, ya'ni 2,5 kilo vestdan oshiq bolaga berishni boshlash mumkin. Bunaqa paytda hali bola faqat sutdan og'atgan vitaminlari yetarli emas. To'ppa-to'g'rimi? Farzandim tasdiqlab turibdi.
Ve bunu şunu sebeple ham koşumcu sıfatı da biramız, koşumcu tersi de biramız. Bu mana mahsus karopkada o'zi pishkasi chiqadi, keyin o'zida pipetka bo'ladi. Shu pipetka orqali bersanglar bo'ladi mana bu yog'ida. Demak, ko'rsatilgan 5 pounddan 10 poundgacha 1 ml'dan, ya'ni o'sha 2,5 kilodan 5 kilogram vazngacha 1 ml'dagi dozasi yetarli bo'lishi. Xo'p, keyin ba'zi bolalar nisbatan nimjonroq bo'lishadi. Nimjonroq bo'ladigan bolalarga multivitamin ham qo'shish mumkin degan taklif beramiz. Chunki injiq bo'lishi mumkin bolalar. Bilamiz, 6 oylikdan boshlab qo'shimchalarga o'tilinadi. Ba'zi bolalar 4 oylikdan boshlandi. Misol uchun, men farzandimda hozirgi yangi tug'ilgan, yangi tug'ilgan, 7,5 oylik bo'ldi farzandim. Unga qo'shimchalar borish vaqtliroq boshladim 4 oylikdan. Qizimda kechroq 6 oylikdan boshlaganman. Bu har bitta balani individual, har bitta farzandda har xil bo'ladigan holat. Demek, qo'shimchalar yeyishi, misol uchun ko'ngillaydigidek bo'lmasa, to есть, bola qabul qilish kerak bo'lgan normadagidek bo'lmasa, bolaga nimjonroq deb o'ylasangiz, multivitamin ham qo'shish mumkin. Multivitamin xuddi mana shu men beradigan kalsiy firmasiniki. Multivitamin men bermaganman, ehtiyoji bo'lmadi, lekin kalsiyga ehtiyoj bo'ldi. Kalsiyni suyug'ini bu juda ham bizda popular, juda ham mashhur bo'lgan, ko'pchilik onalarimizni sevib farzandlariga beradigan va haqiqatdan ham zo'r bo'ladigan kalsiylardan biri 6 oylikdan boshlab tavsiya qilinadi. Bu faqat kalsiy emas, magneziyum bilan, ya'ni kalsiy bilasizlar, qonni quyultirish xususiyatiga, shuning uchun magneziyum bilan ichilish maqsadga muvofiq bo'ladi, qon quyilib ketmasligi uchun. Ikkinchi farzandim bilan tish chiqishi boshlanishi erta boshlandi. Erta tish chiqishi boshlanishi holati 70% bolalarda uchraydi, 4 oylikdan boshlab 2-4 oylikda uje tish chiqadi. Bizda o'g'limizda 5 oylikdan o'tganda 6 oyligi hali yetmaganida tishlari chiqish, ikkita tishi chiqdi uje 7,5 oylik hozir. Va kalsiy berishi boshladim. Kalsiy bolalar nafaqatgina suyaklari strukturasi, suyaklar o'sishi uchun, balki kechqurun yaxshi uxlashi uchun ham xizmat qiladi. Agar bolalarda kechqurun uxlashlari bilan qiyinchilik bo'layotgan bo'lsa, albatta kalsiy berib ko'ringlar. Aytib o'tdim, bu meni juda ham yaxshi ko'rgan, любимым брендимдаги кальций, худо айтганик, мультивитамин ҳам худо шу фирманики бор. У ҳам жуда ҳам зор мультивитамин. Энди тиш масаласига келсак, ўзи фарзандимда тиш билан бўлган муаммо вақтлироқ бошланди. Мен ўйлагандан, кутганимдан вақтлироқ бошланди. Сўлинглар оқиб, тишини нима қаб қичиб, эртироқ бошланди. Bu holatda kalsiydan tashqari men o'zi bilasizlar juda ham harakat qilaman tabiiy ravishda hamma narsani yo'lini topishi va ramashka beraman. Ramashka choyi bu bolani kechqurun yaxshi uxlashi uchun ham, ancha tinchlanishi uchun ham juda ham foydali. Hozir olganim o'zimniki organik, shunaqa paketchikda chiqadi. Donali, ichida alohida sachetlari bor. O'zi umuman boshqa tishga bo'ladigan vositalarda ham dramashka ishlatish, foydalanish juda ham popularni. Keyingi tishlar chiqayotganda foydalaniladigan vosita ham o'z Amerikada birinchi o'rinda turadigan nomer 1 vositalardan bittasi. Buni eng katta yutuqlardan biri 1 oylikdan boshlab kattaroq bolalarga berish mumkin. E tarkibiga nisbatan xavfsiz hisoblanadi. Oldin bu o'zi kichkinaroq upakovkada ham chiqardi, hozir kattaroq upakovkada chiqadi. Men kuniga, например, 6-8 talab berardim. Hozir mendagi sinf upakovkasida 40 ta. Mana shunaqa alohida donali sachetlarda keladi. Bolani tinchlantiradi. Mana shu tishi qichiyotganidek bolani qaysarligini uspokoyat qilishi, o'zini bosish uchun yordam beradi.
Bu uzunman bütün dünya boyunca yam liderz ki liderni brand hisoblanadi juda ham yoqdi o'zim yaxshi ko'raman. Mana bunaqa alohida sashesida bu o'zi nimaga alohida berilgan chunki bunaqa payt bola juda ham qaysarlanayotgan bo'lishi mumkin og'ziga solish uchun qoshuvda misol uchun berish yoki boshqa narsada berish noqulay bo'lishi mumkin. Mana plastika boshi degi olinadi i shundoq bolani og'ziga tomizishga judayam udobni. Rostaliyam udobni narsa. Judayam buni tavsiya qilgan bo'lardim albatta. Bu narsani o'zingizga zametkaga olib qo'yinglar. Keyingi demak ishlatiladigan vositamiz ham Ora Gel Amerikada bu eng birinchi o'rinda turadigan tish geli hisoblanadi. Lekin hatto men buni unaqa zo'r super deyolmayman, lekin boshqa narsa ishlatmaganman. Faqat shu bilan holatdan chiqishga, qutqarishga harakat qilaman. Buni tarkibi oldin boshqacharoq bo'lgan, lekin hozir xavfsiz variantga o'zgartirishgan. Benzokain sostaviga benzokain olib tashlangan. Benzokain qondagi kislorodni kamaytirib yuborish xavfi bilan tanilgan. 2 yoshdan kichkina bolaga umuman bu kumas. Shuning uchun bu aynan xavfsiz shaklda chiqarilgan. 2 xili bor. Kechqurungisi, kunduzgi formasidagi ikkalasini tanlab olaman. Men уже 2-chi martadan sotib oldim. Kamilani ham 2-chi martadan уже sotib olganman. Yana уже tugadi, yana olishim kerak. Men shu 2 ta asnoviy, demak, vositalardan foydalanaman. Bundan tashqari uy sharoitida tabiiy ravishda foydalanadigan metodim ham bor. Bu tuzli suv, sho'r suv qilib bolani tishini massaj qilaman. Bu unaqa massaj qilish maxsus har xil o'za tishga spetsial massajyorlar sotadi. Men shunaqa balanchi ko'rinishdagisini bolam juda ham yaxshi ko'radi. Qizimdan ham foydalanganman. Hozir singlim va farzandda ham boshqa chiroqi bor. Shunaqa formuchkada juda ham yaxshi ko'rishadi bolaligi. Ushashga ham rosa udobni. Shunaqa massaj qiladigan nimani juda ham rekomendatsiya qilgan bo'lardim. Birga ishlatsanglar bolajonlarga tishlarini massaj qilishga, o'zi ham ishlatishiga juda ham udobni. To'st qo'liga berib qo'ysanglar ham qiladi. Endi keyingi aytadiganimiz bu probiotiklar. Probiotiklar 3 oylikdan keyingi davrda ham bolaga kerak bo'ladi. Chunki mana shu paytda qorin og'rig'i emas, dam bo'lish emas, balki ich qotishi holati boshlanadi. Ora-orada ba'zan berib olaman, har doim emas. Probiotiklar demak, haligacha bizda foydalanishda bor. Demak, keyingi oilada ham, keyingi vaqtlarda ham foydalanib tursam kerak, chunki qizimga ham ora-orada ba'zan beraman. Endi tish og'rig'ida bundan tashqari biz koliklar, qorindan bo'lishiga ishlatadigan ukropniy voda, namizani ham ishlatsa bo'ladi. Bular tish og'rig'idagi injiqlikligi, bolaning injiqliklarida ham rekomendatsiya qilinadi Amerika pediatrlari tomonidan. Keyin bolalar uchun sal xavfli bo'lishi mumkin bo'lgan temperatura yoki shamollash shu kabi holatlar yuz berishi mumkin. Bizda men hozir ko'rsatadigan vositalar aynan 2 oylikdan keyin mumkin. Shamollash alomatlari his qilganda mana shu brendniki bor. Bu hozir chaqaloqlarniki emas. Bu 12 oylikdan boshlab, lekin xuddi shunaqa aynan 2 oylikdan berish mumkin bo'lgani bor. Singlimga berganim, singlimnikida hozir menda yo'q o'zimda. Endi bu arada oldingi videoyim bilan buni olish orasida biz COVID ham bo'ldik. To'y xo'jayinim bo'ldilar, bolalarga o'tmadi. Lekin qizimda temperatura bo'ldi. Shu holatda Tylenol berdim. Hozir Tylenolim ham qolmagan. Chaqaloqlar uchun Tylenol bor. Detskiy chaqaloqlarniki. Mana shuni obязательно albatta aptechkada saqlashim. Tavsiya qilaman. Sizlar bilan 3 oylikdan boshlab 9 oylikgacha bo'lgan davrda o'z praktikamdan kelib chiqqan holatda va Amerikada eng ko'p, demak, bisor eng muhim bo'lgan vitaminlar qo'shimchalar farmatsevtik vositalar haqida edi. Keyingi videoyimiz inshaalloh mana shu davrgacha kerak bo'ladigan gadjetlar haqida bo'ladi. Kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Like bosishni unutmang va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Sizlar uchun foydali bo'lgan keyingi videolarimda uchrashguncha xayr deyman va sizga, oilangizga, yaqinlaringizga, farzandlaringizga salomatlik tilab qolaman. Uchrashguncha.